Rahmat. Avvalambor assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbonlar. Mana shu koshonaga xushkelibsizlar. Bugun kelinimiz bilan kuyovimizga baxt saodat, sihat salomatlik kelgusi hayotda bir ajoyib bir oila bo'ladigan bir umiddamiz. Xudo xolasa bugungi kechamiz sizlar bilan birgalikda ajoyib qurib o'tkazamiz. Xudo xolasa baholi qudrat qo'ldan kelgancha xizmat qilib boramiz. Dost bulmasan ham